assalomu alaykum azizlar sizlar uchun qiro kettsdan ajoyib yangilik endilikda siz uchun texnologiya va yangidan yangi ixtirolarni to'g'ridan to'g'ri sizga yetkazish maqsadida o'rganamiz ko'rsatuvi tashkil qilindi ushbu ko'rsatuv orqali siz atrofingizdagi turli xil maishiy texnikalar texnologiyalar va bundan tashqari yangidan yangi -yangid ixtirolar to'g'risida bilib olasiz va ularning kelib chiqish tarixi va qanday qilib ishlashi to'g'risida ma'lumotga ega bo'lasiz demak bugun biz siz bilan birinchi sonimizda elektr choynak to'g'risida gaplashamiz elektr lektrchoynakmi yoki xalq tilida tefal keling uni shunchaki elektr choynak deb e, olamiz va u haqida birinchi navbatda uning kelib chiqish tarixi to'g'risida gaplashamiz ilk bor elektr choynaklar bir ming sakkiz yuz to'qson uchinchi yilda ya'ni o'n to'qqizinchi asrning oxirlarida ixtiro qilina boshlangan ushbu yilda elektr choynaklarni ixtiro qilishdan asosiy maqsad eski uslubda qaynaydigan suvlar ya'ni pechka ustida qaynaydigan choynaklardan voz kechish bo'lgan va shu orqali oddiygina uslubda ya'ni siz tokka shunchaki elektr choynak tiqasiz va ma'lum bir vaqt o'tgandan so'ng tayyor qaynagan suvni olib uni bemalol iste'mol hmm. qilishingiz mumkin bo'ladi demak mana shu maqsadda elektr choynakni ixtiro qilish uchun dastlabki qadamlar qo'yildi bir ming to'qqiz yuz yigirma ikkinchi yilga kelib esa oddiy temirdan ishlangan silindrsimon trubaning ichiga kichik qiziydigan volfram asosli sim kiritildi va shu asosida birinchi elektr asosida qaynaydigan elektr choynak ixtiro qilindi va ushbu ixtiro orqali esa insonlarning yumushlari birmuncha da osonlasha boshladi lekin bu ham o'zini oqlamadi va natijada 1955 yilga kelib esa buyuk britaniyada e, ilk bor zanglamas metaldan ishlangan elektr asosida ishlaydigan va choy qaynaganda esa avtomatik ravishda o'zini o'zi uzu o'chiradigan elektr choynak ya'ni biz siz bilan hozirgina eslab o'tgan tefal ixtiro qilindi va shu kundan boshlab tefalni ishlatish ommalashib ketdi demak britaniyadagi ushbu kompaniyaning nomi rels Hobbs edi ushbu kompaniya ilk bor chiqargan elektr choynagining modeli k 1 deb nomlanar edi ushbu elektr choynak to'liq avtomat ravishda ishlagan endi keling biz siz bilan ushbu elektr choynak to'g'risida qiziqarli ma'lumotlarga to'xtalib o'tsak demak ushbu elektr choynagimizni tefal deb nomlanishining asosiy sababi uni keyinchalik tefal kompaniyasi o'z tomonidan ishlab chiqarib keng ommaga tatbiq qilgani bo'lgan va bundan tashqari tefal kompaniyasi o'z brendi va nomini keng ommaga yoyish maqsadida ham ushbu elektr choynakka tefal nomini bergan bundan tashqari ushbu elektr choynakni amerikada amerika xalqi ushbu elektr choynagimizni issiq qozon ham deb nomlashadi bunga sabab esa bu elektr choynaklarining gigantlari ixtiro qilinganidan so'ng katta katta bino va ofislarning to'g'ridan doğru, su to'g'ri suv oquvat tizimlari orqali isitilishi bo'lgan endi keling ushbu tefa ya'ni elektr choynaklarimiz chiqqan vaqtlarda qanday davlatlar undan foydalana olganligi qanday davlatlar esa undan foydalana olmaganligi to'g'risida gaplashamiz dastlavval ushbu ixtiro keng ommaga tadbiq qilingan vaqtda faqatgina 200 va 220 yuz yigirma volt kuş, tok kuchlanishida ishlaydigan va ikki kilovatdan uch kilovattgacha tok iste'moliga va o'sha iste'molni yetkazib bera olgan davlatlargina tefani ishlata olgan ya'ni o'sha davrda voltgacha tok kushlanishda işte, ishlaydigan ba'zi bir davlatlar ham bo'lgan va ular ushbu tefaldan foydalana qolishmagan bunga sabab esa ushbu tefal ya'ni elektr choynagimizning eng kamida ikki kilovatgacha to'p iste'mol qilishi bo'lgan bir yuz yigirma voltimiz esa bir yarim kilovatga teng bo'lgan ushbu tefal ya'ni elektr choynagimizning iste'mol hajmi esa o'n uch amperga teng demak elektr choynagimiz haqida qiziqarli ma'lumotlarga ham ega bo'ldik men o'ylaymanki siz zerikib qolmadingiz endi keling endi bu elektr choynagimizni bugungi kunda va oldinda ishlab işte chiqilgan vaqtidan boshlab qanday foydi foyda keltirganligi to'g'risida gaplashamiz azizlar demak ushbu elektr choynagimiz binolarni qizitishdan tashqari o'zimiz yashaydigan xonadonlar turli xil uylarni ham qizitish bilan shug'ullangan albatta siz o'ylashingiz mumkin kichkinagina choynak shu ishni qila olganmi albatta yo'q ushbu choynaklarimiz keyinchalik e, yanada mukammallashib katta katta gigant e, elektr choynaklar ya'ni qizituvchi qozonlar tashkil etilgan va ular e, o'sha holatda binolarni qizitish bilan shug'ullangan bugungi kunimizga kelib esa biz elektr choynaklarda suvlarni qaynatib albatta issiq choy va kofe iste'mol qilishimiz mumkin demak bu elektr choynaklarimizni qanday foyda keltirishini ham bilib oldik endi keling e, biz turmush tarzimizda sizda ham balki menda ham bo'lgan bo'lishi bu mumkin ya'ni elektr choynak buzilib qolish sabablari yoki bo'lmasa shunga o'xshash holatlar to'g'risida gaplashamiz demak ushbu qurilmamizning buzilib qolishining asosiy sabablari biz uni noto'g'ri foydalanganimizdan bo'ladi ya'ni kim ko'proq suv ichaman yoki bo'lmasa ko'proq suv qo'yish kerak deb uni haddan tashqari miqdordan ortiqcha suv qo'yib yuborishimiz yoki bo'lmasa uning yani, avtomatik o'chiradigan mexanizmi buzilgan holatida shunchaki tashlab ketishimiz bo'ladi bundan tashqari bu suv quyilgan vaqtda qanday qilib buziladi o'zining tag qismidagi qizituvchi asosiy e, mexanizm haddan tashqari qizib ketishi natijasida u kuyishi mumkin bo'ladi demak biz ushbu qurilmamizni qanday qilib ishlashi va foydali jihatlari tikilib chiqish tarixi haqida qisqacha ma'lumotlarga ega bo'ldik demak shu bilan bizning ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi demak sizlarda de savol va takliflar bo'lsa kommentlarda kutib qolamiz va bundan tashqari sizlarga shuni aytib o'tishim kerakki sizga ushbu qurilma va shunga o'xshash texnologiya va texnikalar va yangidan yangi ixtirolar qiziqmi unday e bo'lsa ixroki intellektni rivojlantirish markazimizda tashkil etilgan robototexnika va dasturlashni o'rganish uchun scratch dasturlash tillariga farzandingizni olib kelishingiz mumkin biz sizni markazimizda kutib qolamiz